Kecha bitta joyda ajoyib savol kelib qoldi. Xuddi shunaqa savol kelib qoldi shu yoshlar edim. Bir yigit yozyapti, qarang. Savolni ajoyibligini qarang-da, yoshlarga qiziqda bu savolning. Qoraga deydi, men anchadan beri bitta qiz bilan gaplashib yuraman deydi. Xo'p. O'sha qizni xudo xolasi endi olish niyatim bor deydi. Yaxshi. Endi muammo shundaki, akam ham o'sha qiz bilan gaplashyapti degan edi. O'zini akasi. Nima qilasiz, sizlar savol kelyapti? Mana yoshlarda o'zidan chiqayotgan gap. Mana to'qayotganim yo'q. Mana yo'q. Akam ham o'sha qiz bilan gaplashyapti. Akami deydi, "Voy, eng qizig'i endi keladi." Eng qizig'i u akasi uylangan ekan. U akam uylanganman deydi. Endi hozir o'sha yaxshi ko'rgan qizimga akam aytayapti ekanki, "Men oilamni qo'yib olaman, menga teg." Agar menga tegmasang, ukam bilan gaplashib yurganingni hammaga aytaman. Labirint. Labirint bir-biriga bog'lanib ketdi. Endi u yigit aytayaptiki, "Qoraga bir duo qiling, shu akamga insof bersin." Men aytdim, "Insofni bitta akinga bas dedim, senga ham bersin." O'sha ikkita aka-ukaning yangi turgan o'sha uchar qo'shtirnoqchi uchar qiz bor-ku. Tungi kapalak. İnternet malikasi. İnsofni o'shanga ham bersin dedim. Uchovinga ham insof bersin dedim. Senga maslahatim dedim. Aytdim mikrofonda aytdim. Shetda o'tiribmiz deydi yana qarang. Aka-uka shetda o'tiribmiz. Hali qiz ham bormi-kim bilmayman. Bo'lsa ham kerak, yo'q qiz ham o'kib olishgan. Bugün domla kelar ekan, yur, masalani hal qilamiz. Uchovlar kelgan bo'lsa. Men aytdim, insofni senga ham bersin, akangga ham, o'sha qizga ham bersin dedim. Bitta nomahram bilan nomaqul beynikoh harom yo'l bilan gaplashlik qanday qanaqangi muammo? Agar tek qo'ysa, hali aka xotinini talog'ini berib yo'qotadimi? Qanaqa qanaqangi muammolar olib chiqib, keltirib chiqadi? Bitta noshariy ish, bitta yigit yo bitta yosh balog'at yetmagan yigit va qiz gaplashib yurish. Endi dedim, qarang. Senga maslahat dedim, shu savolni berayotgan yigit. U qizni umuman olmagan. U qiz bilan umuman olmagan. Ha nimaga? Ha, necha yildan beri sen bilan gaplashib, nomahram bilan gaplashib yurgan qizni olyapsan. Ha, men o'zim olamadim. Nima bo'pti sen? Urushib bir narsa bo'lib qolganda boshqasi bilan gap. Mana tayyor dalil, akam bilan gaplashyapti ekan. Sen bilan gaplashib ham akam bilan gaplashyapti ekan. Bo'ldi shu o'sha qizni yomonligiga yetadi shu dalil. Qana qizni olish kerak? Endi bitta yigit yaxshi qiz tanishaylik, yaxshimiz desa shu cho'lni ketib qo'ydigan qizni olish kerak. Mani kim deb o'ylayapsiz? Va alaykum assalom. Men unaqa qizni o'ylagan. Bo'ldi, boshlandi shu qiz. Yana men uni siz aytasiz o'ylayotgan qiz emasman deb qo'yadi yana. O'sha yigit o'ylayotgan qiz bo'lmagan edi, shuni cho'lni ketib qo'yding. Salomiga aylagan olmasdi. Akinga ham aytdim dedim. Akin ham gaplar olmasin u qiz dedim. Ha nimaga? Boshqasi bilan gaplashib turib, endi sen bilan gaplashyapti-ku, qana qiz u? Ertaga nikohinga olgandan keyin shu ishni qilar. Ertalab mayli xotin yaxshi o'tiringlar deb ishga keting, sizni kuzatib oladi qo'lga telefon. Alo, yo'qotasiz, ketdi anu lux deydi. To'g'risi hamda erkak kishi azizlar, ayolidan bunaqa ish ko'rmasin, juda ham og'ir narsa. Shuning uchun aytayapsizki, pokiza ayol oling. Xudodan qo'rqadigan hayolik boshda ro'moli bo'lsin. Xudodan qo'rqadigan musulmon qalbida Qur'oni bor qiz oling. Shunaqa qiz kerakmi? Siz ham xuddi shunaqa bo'ling. Yaqinda bitta masala ham chiqardi-ku. Fatimani xohlayotgan bo'lsang, avval o'zing Hazrati Ali bo'lgin. Ana. Siz o'zingiz bugun pokiza turing, zinodan uzoq bo'ling. Sizga ham xuddi shunaqasi. Inshaalloh Alloh yo'liqtirib qo'yadi. Ko'p muammolarimiz ko'p yoshlar ichimizda juda ham, ayniqsa mana shu aytgan sohada.